Qanchalik noshukurmiz, a? Mana shu videoni oxirigacha ko'ringda, fikringizni yozib qoldiring. Otilgan. Otilgan? Mana kirish bilan, ha. Devorga. Assalomu alaykum, sizlar inson taniganlar bo'lsa kerak. Men to'rt Aeroflotda лётчик. Odamlar Boshchaligimga shu yerga bormen. Komandirim biladilar. Ha, o'zingiz shu yerda yashaysizmi? O'zim shu yerga endi nima qilaman, iloji. Shuncha uy, buni qarang, ancha ancha uy. Bir narsa nima? Buva, bolalaringiz qachondan beri kelmadi? Ko'rganim sizni. Bir yil bo'ldi почти kelmadi. Bir yil bo'ldi. Ha. Bir o'zingiz yashaysiz shu uyga. Ha. Bolalar borda nechta? Bolalar ikkita. Hovliga ham shukur qilgan vaqtiga. Ha. Befarq bo'lmasliklaringni so'rab qolardim, zero befarqlik qiyomatdan darakdir. Hammalaringizga rahmat, qo'llab-quvvatlashda davom eting, davomiylik bo'ladi.